Tailand Puketda mashinalarni narxini qiziqayotgan va so'ragan aka ukalarimizga Toyota Leader Fortuner zo'ri chiqdi. Buni narxini 1 million 300 ming bat qilib beramiz dedilar. Akalar, Toyota qora rangida, qora bayir va narxini qiziqayotgan aka ukalarimizga shuni yuborib qo'yinglar. Joninglar sog' bo'lsin. 2025-yil, пробег i 25 ming, краска si top-toza, qirilgan, chizilgan, ko'ngilni xira qiladigan joylari yo'q. Holati dim turibdi. Endi bu yerda ustalar bormi, yo'qmi, unisini o'zligi qiziqib olishadi. Yaxshi, akalarim. Benzinda, to'rtta yumshoq. Yangi balon, Hankook, diskalari zavod, lekin orqasidan Trailblazerga o'xshashib ketar ekan. Faqat ruli bu yoq tomonda bo'lar ekan. Balon holatlarini qarang. Yaxshi, родной im, золотой im, yaqinim, salonlari ideal turibdi. Xo'p, 2025-yil, 25 ming yurgan Toyota Leader Fortuner. Buni narxini 1 million 300 ming bat qilib beraman dedilar. Shuni yaqinlarga yuborib qo'yinglar, narxlarini qiziqayotgan ukalarimdagi, joninglar sog' bo'lsin.